بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. ربمزة حمد سنالار بسن والله تعالى بزة قبر أزابدن أزاق بسن. أمين يا رب العالمين. مسلمان برادرلارم، ميت دفن قلنگندن كيسگا birinchi kun, birinchi kechasi u qanaqa holatda bo'ladi, uni vallohu alam. O'shaning uchun payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, dafn qilingan mu'minga duo qilinglar, huzuri savol javobda bo'ladi dedi. Subhanalloh. Musulmon birodarlarim, mana bu musulmonda qabri dafn qilingandan kisiga hadislar kelgan. Sahih hadislar ikkita farishta tusharkan. Subhanaka ya Rabbi. Agar solih odam o'lsa, meni tezroq tezlashtiringlar, tezroq tezlashtiringlar derkan. Va qabrga dafn qilingandan keyin, agar solih odam, mu'min inson bo'lsa, ikkita farishta ikki tarafga o'tirarkan va savol javob qiladi. Sani Robbing kim? Desa, meni Robbim Alloh deb bizni yaratgan Alloh deb javob berarkan. Va ikkinchi savoliga, sizlarga yuborilgan erkak kim? Kim edi desa, o'sha odam mu'min ekan, bizga yuborilgan erkak bu Muhammad Rasululloh deb javob berarkan. Subhanaka ya Robbi. Va yana farishtalar aytarkan, sizlarga yuborilgan din nima dini? Islom dini deb javob berarkan. Va sizlarga yuborilgan qaysi kitob desa, Qur'onil Karim deb. Bu musulmon birodar mana shunday javobni bersa, subhanalloh. Agar savollarga to'g'ri javob bergan bo'lsa, namozxon bo'lsa, qabr azob bo'lmas ekan. Mana bu sani qilgan yaxshi amallaring deb jannatni ko'rib yotar ekan inshaalloh. Lekin subhanalloh, agar bironta fosiq yo munofiq yo kafir bo'lsa, fosiqqa bilasizlar kimlar kiradi, munofiqqa bilasizlar kim kiradi? Sehrgar qiladiganlar. Ayollarimiz ehtiyot bo'linglar, sehrga borgan, birovlarni oilasini buzganlar, islom dinidan chiqib ketganlar, aroq ichadiganlar, auzu billah, qabrga kirganlaringda farishtalar sizlardan so'rasa, Robbing kim desa, tillari ham kelishmas ekan. Kim sizlarni Rasululloh sizlarga jo'natgan kim? Qaysi erkak desa, derkan. Subhanaka ya Robbi. Sizlarga yuborilgan din va kitob umuman javob bera olmas ekan. La ilaha illalloh. Aytibman-ku, fosiqlarga, kofir, sehrgarlar, birovni oilasini buzadiganlar, ana bular, ana o'shandan keyin shunday o'sha farishtalar qo'llarida shunaqa cho'plar bo'larkanki, agar u cho'plar mana shu tog'ni ursa, tog' talqon bo'lib ketar ekan, mana shunaqa qum bo'lib ketadi, mana qum. Lekin odamni ursa nima bo'ladi? Alov, jahannam, qiyomatgacha o'sha azobda yotar ekan. Subhanalloh. O'shaning uchun musulmon birodarlarim, qaysi musulmon birodarimiz o'ldimi janozada, biziklar otasi ko'mildimi, onasimi, darrov domlani yoniga boradi. Domla, marakani qaysi kun qilaylik, payshanba kuni soat nechigami? Yo'q, sani onang o'ldi, sani 9 oy qornida ko'targan ayol onamiz, borib qabrga borib duo qil. Otang nimaga borib, dadang o'tgandan keyin domlani yoniga borib nima qilasan? Mayli Qur'on o'qisan, mayli duo qilaylik. Kim otasini boshida janozadan keyin 2 soat 3 soat turadi? Kim haqqiga duo qiladi? Payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallam aytadilar, duo qilinglar, duo qilinglar, chunki unga judayam qiyin. Biz eshitmay yordam bera olmaymiz. Subhanalloh, subhanalloh, subhanalloh.
Allohdan qo'rqaylik. Muslima singillarim, sizlar birovlarni erini istib olasizlar, birovlarni oilasini buzasizlar, hasadchilik qilasizlar, fitna qilasizlar, qabr azobidan qo'rqinglar. Hamma o'ladi. Sehrga borgan odam kofir bo'ladi. Kofir, fosiqlar. Subhanalloh, qabrda yotgan inson yaxshi mu'min solih bo'lsa ko'rinarkan. Shunday chiroyli narsa ko'rinarkan. Sen kimsa, men seni namoz o'qiganlaringda kechasi qiyomillayl namoz ro'zatgan sadaqalaring bu mandirkan. Allohu akbar. Subhanaka ya Robbi. Lekinchi kofir, fosiq o'lsa-chi? Yoniga shunday sassiq narsalar kelarkan. Xunuk narsa, issiq, shunaqa xunuk sassiq. Sen kimsan desa, bu man namoz o'qimas eding deydi. Zino qilar eding deydi. Sehrgarlikka boraring, o'sha amaling man deydi. A'uzu billah, tushunyapsizlarmi? A'uzu billahi shaytonir rojim. Alloh qabr azob bermasin. Bu dunyo o'tib ketadi, dunyo o'tib ketadi, lekin oxirgi amalimiz qabrning ichida bo'ladi. Fosiqlar, eshitib qolinglar, fosiqlar. Muslima singillari, masada muslima deya olmayman. Hijob kiymaysan ham qabrda javob berasan. Birovlarning oilasini buzgansan, g'ibat qilgansan. Domlalaram, Allohdan qo'rqinglar. Qo'rqinglar. Yigitlar, namozni vaqtida o'qinglar. O'ylamanglar men 20 yil yana 100 yil yashayman deb. Ertadan keyin namoz o'qib ketaman deb. Subhanalloh. Qabrga hech kim ota-ona kelib yordam bera olmaydi. Uni faqat Alloh. O'shaning uchun subhanalloh, qabr azobidan qo'rqaylik. Hech kim tushunmayapti. Subhanalloh, shunaqa yaqinda shunaqa bo'lgan ekan. Bitta qabrni ochib ko'rsa, suyaklari qaroyib ketgan, kafanlari turibdi, qaroyib ketgan. O'sha o'likni egasini bilsa kim ekan u? Subhanalloh, sehrgar bo'lgan ekan. Ya'ni alovda yongan ekan. La ilaha illalloh. Allohumma inni a'uzu bika min azabil qabr. Farzandlarimizga shuni o'rgataylik. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Unga nima, payg'ambarmisan? Sultonmisan yo rahbarmisan? Shaqolmisan yo ajdarmisan? Bir kun kelar olib ketgani. Yosh tanlamas o'lim degani. So'ramaydi go'dakmisan deb, ayolmisan, erkakmisan deb. Oqilmisan, tullakmisan deb, bir kun kelar olib ketgani. Yosh tanlamas o'lim degani. Bo'lsang hamki Isoga qondosh, yo Musoga qavmi qarindosh. Foydasi yo'q, to'kaverma yosh. Bir kun kelar olib ketgani. Yosh tanlamas o'lim degani. Taqdir bo'lsa o'lmog'ing mumkin. Munkirlagan momangdan oldin qolib ketar sen yig'gan oltin. Bir kun kelar olib ketgani. Yosh tanlamas o'lim degani. U Allohim yuborgan vakil, unga tinim yo'qdir oyu yil. Istifoga chiqmas Azroil, bir kun kelar olib ketgani. Yosh tanlamas o'lim degani. Gunohdan qoch bo'lsang musulmon, gumrohdan qoch bo'lsang musulmon, ko'zlaringni och ey musulmon. Bir kun kelar olib ketgani. Yosh tanlamas o'lim degani.